Shunaqa noodatiy, mazasi voshim shokolad shirinlik. Kerakmi, azizlarim? Birga pishiramiz. Ketdik. Buning uchun bizga 2 stakan любой sok. Uch qoshiq shakar. 2 qoshiq kukuruzli kraxmal. Yaxshilab aralashtiramiz. Endi buni olovga qo'ydik. Sekin qo'yilguncha ozgina aralashtirib qo'yiladigan massagacha olib kelamiz. Mana siropim quyildi. Endi buni o'chiramiz-da, pilalarga quyib chiqamiz. Endi ikkinchi qatorni qilamiz. 2 stakan sutga yarim stakan shakar, 2 qoshiq kukuruzli kraxmal, как раз 2 qoshiq chiqar ekan. 2 qoshiq un. Aralashtiramiz. Yana olovga qo'yib, aralashtirib turamiz quyilgunicha. Pilachalarga quyib oldik. Endi buni xolodilnikka обязательно 1 soatlarga qo'yib olamiz. Shirinligim tayyor. Xohlasanglar kokosli strushkaga qilsanglar bo'ladi, xohlasanglar o'zi ham shunaqa chiroyli. Bismillahirrohmanirrohim. Вообще, shunaqa mazasi zo'r. Voy, неописуемо. Umuman kokosli strushkaga qilmasa ham вообще zo'rman bu. Вообще, yeb to'ymaysan. Вообще dahshat bomba. Hammalarga tavsiya qilaman. Oson, arzon, juda ham mazali osh bo'lsin.